Aga, ekovi bol bo'ldi degan. 225 ming so'm berib qo'yibdi. Jon ovqatdagi do'stlar, mol bozordamiz. 24-noyabr 2021-yil. Realni bolani ko'ringizlar. Qancha deb turasan? 55 dan aka. 55 ming so'm. Qancha qoladi ham jasi bor? Bizlar bo'lib qoldi. Bizlar ha? 55 ming so'm. Bozor so'radi uka? Qancha so'radi? 47,5 mingdan. So'radi. 85. Qanday parada aka bu? Boshqacha-ku? Hangisi? Qancha totasiz hangisi? 85 ming so'm monaga. 1,5 o'xshaydi. 1,5 85 ming so'm. Ke, mozerda bog' bo'ldi. Qora bog' bo'ldi degan do'stlar. 73 ming aytadi degan. Qanaqa? Kelku. Bunga bog' bo'ldi. 73 ming berib edim. Qancha deyapti aka? 145 qilishdi. 145 ming so'm qildi. Bu qanday? Geraford bu shunda? Rossiyskiy. 145 ga beradi. Qancha kilogramm chuk bo'ladi ham bu? Bilmadingizlar ha? Bitta cho'nkana biroq ha? Hadi do'stlar. 145 ming so'm. Bular qanchadan deb turasiz? 55 dan. 55 ming so'm. Bozor so'radi? So'raylar ya. 55 ming so'm. Qancha bular 1,5 yoshga qoladi shunda? 1,5 yoshdan ekan. Ya qancha deyapsiz aka? Bu qana? O'zini var 3 ta tabii. Ha 3 ta. Ha 3 ol. Buni qancha deyapsiz? Buni 75 kami bor. 75 ming so'm. Narxi necha? Bu ham shu bir xilda bu. Bir xilda ha? Bo'ladi 75 ming so'm ekan. Vallahi tortasiz egasini. Mana 75 ming so'mdan deyapti ekan. O'sha. Ha. Egasini ham mana shu. Abdulla akam ham bir tortib qo'ydi. Abdulla akam o'gizlar ekan aka. Do'stu aka. Buni. Qancha degan 120 ga sotmadi. Ha 127 mingga sotmadi. Siz qancha deyapti o'zi? Menmi? Ha. Men aytayapman 160 deb qo'ydim. 160 ming so'm. Bu qanchacha sarva qoladi shunda? 1,5. 1,5. Shu yerda-ku Qirg'izistoncha, Rossiyaniki. Qirg'izistonniki. Местный parada. Местный. Cho'ng ekan biroq. Bunda olib olish kerak ekanda. Aka. Berib aytadi ekan esi. Sizlar bilan do'stlik kanali bo'ldi. Do'stlar, kommentariy orqali o'y fikringizni yozingizlar.